Kechda o'tiramiz nekaga. Hava bu akşam keçdə oturamız, Mədinə bilan xeyirləşamiz. Bo'ladi, xudo Xudo xolasa bugün. Shunda aytib beramiz, xudo xohlasa. Hava. Yine mən hem şurada Mana bu nelaring? Namaz o'qib turibman Ana yana. shu. O'qidim, Xudoga shukr. Xudoga shukr. Alloh duo qildik Allohga. Nasib qildi. Mamam bilan ikkimiz birgamiz yine. Mamajonim bilan. Mamam mening mamajonim. Meni yaxshi ko'rib qoldilar. Yaxshi ko'rib Ish qilib meni ko'p odam yaxshi ko'rib qoldi. Hammasi mening yonimda. Mening yonimdan ketma dedi. Ikki qatim meni shu urushdan hattoki. Ana, iloyim. Men ayim joyanda bo'laman dedi. Kerakli bo'lg'aysan. Ava, Xudoga shukr, Allohim. Xudoga shukr. Yine qabul etgan bo'lg'ay ziyoratlaringizni. Mama. Iloyim qabul Xudoyim yine masjidga geldik. Xudoga shukr, Parvardigor ekan. Xato qilgan bo'lsam Aa, Allohim o'tib ketganlarimizga duo qildik, payg'ambarimiz salovatlar aytdik, namozlar o'qidik, Xudoga shukr. Mamam bilan birga yine. Shu mamam mening. Yo'q, atmaysiz, siz olib borib yuklaveraman. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Patinkalarimiz yo'q.